Bana böldü, aldım. Hemen her sene aldım, böldüm. Alişer, bana bakan bir kedi. Valla, atıyla. Assalamu aleyküm. Ağzıyla açmayla, kareyle bu yakı. Alişer, bana arkamdan kedi. Bana, bana kayır değil mi? Orkayım ben o. Böldü, gafır, at, nadir. Bana, oy, görme değil mi? Su deme. Su desem mi aç? Çıkıva gel. Kim bu tepeden çıkı öyle etken? Ben. Böldü bana, kettik. Atıyla. Ketme. Oy, oy, yanınge karemiysem şu an. Nadir, çırağı yıktırdın leke. Böldü bana, az yardım gibi var. Her şey yürük gelemiz barans. Böldü gitti ben. Şah aldın da şah. Vay, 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 az oldu bir kim bu? Anver. Şaşma ben baramam, baramam, baramam. Geldim ben orta, geldim, geldim, geldim. Karab, karab oynaydı bolla. Suda kim yürüp de suda? Suda men. Bu hala hem suda yürüp sen, her şey çıkardın suda. Kaç şu aldım yani. Gitti, atıyla, atıyla. Orkaya karab, karab oynaydı, orkaya. Orkaya karab oynaydı. Bugün şişlam yok mu? Salam aleyküm. Men gapiriz mi? Ha siz gapirib. Qara, Alisher qara. Ketdik, ketdik. Yur, Nodir, yur. Nima qilamiz ishlamasdan? Keling. O'zi eshiklar nechi pul? Voy, bolalar qarab. Alisher, eshiklar nechi pul? Bor, bor, Alisher. Qaysi biri? Aka, bizda eshiklar 2 milliondan 4.5 milliongacha. Voy, orqaga qarab, qarab o'ynaydi, otib o'ldirib ketadi. Mana bu eshiklar nechi pul? Mana mana ot ot yolinda yolinda ko'rdingmi? Ko'rdim, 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 keldi mana. Bu 4.5 million eshik. Kelishdi berasizmi? O'z nechta olasiz? 4 olaman. Aka, bundan 4 ta yo'q. 3-4 kunda xabar oling, 4 ta tarafga beraman. Bo'ldi, mana ketdim. Tashab ketganman, gapda matina. Azgina anaqa qilaman deb, bu yoqqa qarayman deb o'lib qoldim. Ket. Shoh qanisan, nima yo'q bo'lib qolding? Alisher? Niye yok dedin? Omborda bor edi-ku. Hozir olib chiqing, ko'rsating deydi, bordisam. Ke. Ha. Ya odam muomalasi yoqmadi uchun. Yaxshi hamki savdo bo'lsa, bo'lmasa oyligimiz chiqaveradi. Bo'lmasa oyligimiz qolib ketardi. Og'zingizni ochmanglar, anqaymanglar, qaranglar, bo'ldi. Ha, bo'ldi. Sen borsang yutqazmaymiz har shey. Ketdik. Bolalar? Ertaga dam olish kunimiz. Biror joyda yig'ilib o'tirmaymizmi? Farqi yo'q, yig'ilsa yig'ilaveramiz, faqat ertaga emas, chunki ertaga men bora olmayman. Ne bora olmaysan? Ha, uydagi. Nodirki. Bitta qiz topishgan ekan, uylanishim kerak ertaga. Uchrashuvga chiqaman, va qara orqangga qaramaysanmi, shu? Yaxshi-ku. To'yga borar ekanmiz-da endi. Ha, xudo xolasa. Alisher, o'zi oramizda bitta san qoluvding uylanmagan. Uylanib ol, keyin boshlanadi hammasi. Nima boshlanadi? Rojaga bora olmaysan. Istagan ishingni qila olmaysan. O'yiningni ham o'yna olmaysan. Nima qilasiz o'yinni o'ynab? Yosh bolamsiz, yig'ishtiring o'yiningizni deb xotiringga o'radi. Haqiqiy hayot endi boshlanadi, do'stim. Menga farqi yo'q. Men shunaqa bo'ldi, bo'ldi, qaytdi. Men o'zgarmayman, menga farq yo'q. Qanday yashayotgan bo'lsa shunday yashayveraman. Bo'lmasa keyingi hafta tashkil qilamiz o'tirishni. Ot, Nodir ket. Nodir. Ot, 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 men orqangda turibdi. Mayli unda men keta qolay. Ha? Qayerga ketasiz? Shoshilyapsizmi? Yo'q, shoshilayotganim yo'q. Yaxshi, keling deb yo'q o'tiraylik. O'tiring, o'tiring. Boyadan beri telefonda nima o'ynayapsiz? Bu PUBG zo'r o'yin, qarang. Otishni ko'rdingizmi? Ha. Doim zerikkanda mana shu o'yinni o'ynayman. Demak, men bilan zerikayotgan ekansiz-da. Yo'q, nima deganingiz bu? Voy, o'ldirib qo'yishdi. Mayli. Keyin o'ynarman. Xullas,
Siz bilan men zerikkanim yo'q. Bilasizmi, uyda keksa buvimiz bor. Ular har doim nimaki bo'lmasin hammasi yaxshilikka, har bir ishni bir hikmati bor deydilar. Ha, shunday. Yuring bo'lmasa muzqaymoq yeymiz. Yaqinda yedik-ku. Mayli yana yeymiz. Mayli. Yuring. Buni keyin o'ynayman. Nima muncha boshing qotiryapsan, nimalarni hisob kitobini qilyapsan? To'y xarajatda bu. Hamma narsa narx oshib ketgan. Go'sht narx oshib ketgan. Yog' narx ham oshib ketgan. Kecha eshitdim, sabzini ham narx oshib ketibdi. Bu kechda qarz olaman shekilli bu. Mayli. Hisob kitobingni qilavergin. Lekin kam xarajat qilib, hisob kitobli to'y qilamiz, bolam. Alisher, kir kiyimlaring bo'lsa bergin, kir yuvmoqchiman. Yo'q, hamma kiyimlarim toza, oyi. Bu? Kelin kelgungacha bitta kir mashina olib qo'ysa yaxshi bo'larmidi, deyman-da. Kir mashina deysanmi? Ha, endi kelin ham qo'lda kir yuvib yurmaydi. Oson bo'ladimi, deyman. Shuncha vaqtdan beri hech shu narsa haqida o'ylamagan eding. Onang bechora har doim qo'lda kir yuvgan. Yo. Siz noto'g'ri tushunmaysiz. Endi uyda bitta kir mashinasi ham yo'q ekan deb qudalaringiz ham gapirishmasin deyman-da. Mayli, mayli. Ikkinchi marta onangni oldi bunaqangi gaplarni tag'in gapirmagin. Eshitsa xafa bo'ladi, xo'pmi? Meni ham oldimda gapirmagin. O'zimiz bilib ishimizni qilaveramiz, bolam. Kun issiqdami bilmadim. Yuragim urib ketyapti. Sen hammasini hisob kitobini chiqarib turgin bolam. Men hozir dorilarimni ichib yana chiqaman, xo'pmi? Xo'p. Buvijon, idishlarni olsam maylimi? Mayli bolam, mayli. Rahmat, baraka toping. Baraka toping. Rosa shirin chiqdi. Anamni qara. Voy voy. Kim bo'ldi bu bola? Buvijon, Alisherni ishxonasidagi do'stlari-ku. O'zlari ham o'rtani hech kimga bermasdan o'ynashdi. Armonlari qolishmadi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Davrani hech kimga berishmayapti. Boshlari omon bo'lsin, mayli. İlahım. Bu kullarını otası korsa nima qilar ekan? Yolg'iz o'g'limni to'y qilaman deb qancha harakat qilibdi bolakam. Shu kullarni ko'rmadi meni bolam. Bosh qo'sh bo'lib o'zi to'y qilsa nima qilar ekan deyman. Bolajonim, hech qaysilaringni dog'laringni ko'rmay iloyim ortimda qolinglar hammalari. Oyjon, bo'ldi, siqilmang. Sizga siqilish mumkin emas. Bilaman bolam, bilaman. O'zingiz aytardingiz-ku, har bir ishda hikmat bor deb. To'g'ri. Endi Alloh irodasi ekan-da, nima qilamiz oyjon? Men Xudodan zo'r emasman, bolajonim. Demak, peshonasida shu narsa yozilgan ekan. İlohim, bolaginasi qo'shiqarib firmada bilan bo'lsin. Shularni rohatini ko'rib yuring, bolam. Ilohim oyjon. Siz ham baxtimizga sog'-salomat bo'ling. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim. Omon bo'linglar. Kelin chiqib ketdilarmi yana? Kelinjon, bolajonim. Keling, to'yni ko'ring. Shunday chiroyli to'y bo'pti. Ilohiy qo'shiq qiringlar, bolajonim. Pirvada bilan bo'linglar. Kech bo'lganda nimalar qilib yuribsiz bu yerda? Ha, haliga hali Alisher akam kelmagandilar. Ha. Shunga kechki ovqatlarini istasammikin deb bilmay turgandim, bo'jon. Kelsin bolam. Kelgandan keyin bir pasta istasiz. Mayli. O'zi doim shunaqa kech qoladilarmi? Yo'q, bolajonim. Endi ishda
Toy bilen anca işleri ortada kop gitken de. O şeyleri toruletken bu sekereydi. Suzan bana oturayım. Hayalada yürürsünüz. Bola canım, toyunu koruyun. Kanakangı faizli toy bugün eken. Kip kalatı hatıramı. Alişehir, ki avukatta yaradı. Bu... Yevalas mı? Ortalarına mülakatlarını görüyordum. Çünkü çıkıp uzayım, benim ona yevalar koruyun açmış. Siz yakış koruyun, avukatını pişirgen ben. Az yine süzüp geleyim. Alişehir, ki? Yok yok, karnım tok dedim o. Çıkıp uzayım, karnı aç bası. Benim ona yevalar. Hayat gençe, toyumuzu disk çıkıptı. Ay can bilen bu can korup rahatsa maktaştı. Yürüyün bizden birge koruyuluk. O seni toyayım bu su. Kaçan kayırdı ne mi bu gendi bilsin. Yine kayıtı korurursam. Birge korgeni geçti başkaçı. Bu korgin kesin çıkıp korur benim olur. Ben korumayım ben. Yine şu oyunuzu ne yapsız mı? Yürüyün ondan koru birge koruyuluk. Benim ne kadar sana yok muydu? Korgin kesin çıkıp o seni korur. Kim benim bunu kokayın da yapırım. Uttu buyruğu vergen yoksa bir yapır yapsam benim yok muydu? Ben sizi ateyle kutkendim. Vaktli kullarımızı bir yapıyorum. Yok benim bu ne kadar sana yok muydu? Uyge adam damal üstün geledi. Yapırırsam bir kere başımda oturup alıp. Bar çık korsin korur. Xullas shu hamma eshiklarimiz, hamma sifatli eshiklar, mana bu tashrif qog'ozimiz. Agar savollar bo'ladigan bo'lsa, telefon qilsanglar, xabarlashamiz, gaplashamiz. Mayli, rahmat. Yoqdimi o'zi? Yoqdi. Gaplashamiz yana. Rahmat, salomat bo'linglar, kelib turinglar. Xo'p, sog' bo'linglar. Xo'p, sog'. Xo'sh. Nima bor? Ye, kuyov bola. Qalaysan? Bor musan? Ha? Tinchlikmi? Kechasi bilan uxlamadingmi? Yo, nima bunaqa deysan? Kech qolding. Ko'rinishing ham yaxshimas. Senga kulgi bo'lsa bo'ldi. Yo'l tirband ekan, shunga kech qolding. Ha, yo'q. Ha, mayli. Uni buni qo'y. Hayot qalay hayot endi. Yangi hayot. Hayot yaxshi. Oldingidek, faqat to'ydan keyin ozgina qarzga kirib qoldim. Yok he. Utken sefer. Çay khanada. Balla bilen PUBG oynadı. Bitti indi ama. Yut kızıp koyuş kendi. Çay khanada haricatlarını dolaş kendi. Esim de hoş. Ki o şeyle bilen yine oyun teşkil koyarız. Kette oyun. Kette pul de kendi. Sen düşünmeyce beni umur mu? Pulum yok. Puldan hatıra mı? Pul lazım dolayım ben. Sen borsan bo'ldi. Yutqizib qo'ymaymiz. Ular ham o'tgan safar yutqizib qo'yib, alamini qanaqa qilib olishni bilmay yurgandi. Aniq rozi bo'lishadi. Mana uni ishdan keyin bir qo'ng'iroq qilib gaplashib ko'r. Bo'ldi. Hozir. Assalomu alaykum, kenaya. Va alaykum assalom. Oyim yuborgandilar. Uyimizda yo'q qolmabdi. Ma bunga hisob bering, iltimos. Keyin qaytaramiz. Qop hozir. Ha, muhlis. Keldingizmi? Keldim. Nima qilib o'tirsan? Sizni poylab o'tirgandim. Kutib o'tirganimni ko'rib, indamay kirib ketyapsiz-a? Yo'q, kiyimni almashtirib chiqmoqchi edim. Ikki qo'lingiz telefonda bo'lsa, qana qilib almashtirasiz kiyimingizni? Tushunmadim, ya'ni meni tergayapsanmi? Tergayotganim yo'q. Shunchaki haqiqatni aytayapman.
kelin bo'lib tushganimga hali ko'p bo'lmadi. Bu oilani muhitiga moslashib ketishimga yordam berish o'rniga telefondan boshingizni ko'tarmaysiz. Yana shu telefonni gapirorma, yana. O'zi bir tayinli ish qilmasang. Kir yuvmasang, uyni supurmasang. Rosa bo'lsa bir eng katta qiladigan ishing bitta ovqat qilib onam bilan bu mukoyniga qarash. Demak, shu ham malol kelyaptimi? Hamma narsadan norozsan. Ishdan charchab kelsan, boshingni og'ritasan, o'tirib olib gapiraverasan. Asabni yaxshi keldingizmi? Kirib yoting, dam oling. Tishni ham o'rgangin. Nima yetishmaydi, hayronman. Menchi? Meni ko'nglimga kim qaraydi? Ertalabdan kechgacha ishda bo'lsangiz, kech kelsangiz, yana kamiga har kuni mana shu telefoningizdan bo'shamaysiz. Yosh bolaga o'xshab, faqat telefon o'ynaysiz. Rosa darding yig'ilib qoldi-yu, a? Bu menga qara. Alisher aka og'riyapti. Men senga aytdim. Menga bunaqa ohangda gapirma deganmidim? Alisher aka, aqllilik qilma deganmidim? Yana bir marta shunaqa ohangda gapirib, menga aql o'rgatadigan bo'lsang, o'zingdan ko'r. Ayab o'tirmayman. Assalomu alaykum ayjon. Va alaykum assalom. Yaxshi tomon deysizmi? Rahmat, rahmat. O'zingiz yaxshi yotib turdingizmi? Rahmat ayjon. Kelin buni turmabdilarmi? Nonushta ham tayyor qilmabdilar. Menimcha uxlab qolgan bo'lsa kerak. Men hozir qariy bo'lmasa, yoshlar deb. Muxlisaxon? Qizim? Muxlisaxon? Oy. Tejibsanmi? Muxlis yo'q-ku. Ha, yo'qmi-la? Chiqib ketibdi. Hamma hali holiga chiqqan bo'lsa-la kerak-da. Bo'lmasa sen ham tura qol, yuzingni yuvib chiqqin daro. Ishingga kech qolmagin yana, xo'pmi? Bo'la qol daro. Ha. Oyjon. Muxlisaxon allaqachon turgan ekanlar. Ha. Menimcha bu narsa olishga do'konga chiqib ketgan bo'lsa kerak. Baraka topkuri. Men o'zim hozir bir pasta choy damlayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum bu. Ke bolam, toyim. Yaxshi dam oldinglarmi? Rahmat, o'zing yaxshi yotib turdingmi bolajonim? Oyi. Muxlis uyiga ketib qolmabdimi? Oy. O'lay. Nima deganing u? Bu nima degani? Nega ketib qoladi? Hamma narsasini yig'ishtirib ketganiga aytamanmi? Sen unga u bu narsa demadingmi? Kecha ozgina tortishgandik. To'g'risini aytdi, nima deganding? Nega ketib qoladi bo'lmasa? Ayo, bu ketdi, ketdi. O'zi kelmaguncha men bormayman. O'g'li, yo'q, menga qara, uyat emasmi, yangi kelinchi ketib qolsa uyiga. Uyat, uyat bolam, o'zi yaqinda to'y bo'ldi. Bu nima deganing? El yurt oldida nima degan odam bo'lamiz biz? Ketmasin deydi. Uni uyinga ket demadim lekin. Ay sharmanda. Oyjon, nima qilamiz endi? Jon bolam, unday demagan. O'zing yaqinda uylangan bo'lsang, a? Bo'la, iltimos. Nima desanglar deylar, nima qil desanglar qilaman, lekin o'zi ketdi. O'zi ketsin. Menga qaragan. Bu gaplar esa o'ylab gapirasanmi? Uyat emasmi, a? Nima deganding u bu narsa deganmiding? Nega ketib qoladi bo'lmasa? Choy bormi? Oyi, nima qilamiz endi? Bilmadim bolam, bilmadim. Boshim gangib qoldi. Oyjon. Odamlar nima deydi, a? Bo'ldi, turinglar, borib olib kelish kerak. O'sha sig'ida. Men bormayman, o'zingiz boraveringlar. Ey, xudoyim. Bu men bormayman. O'zingizlar borib olib kelsanglar, olib kelinglar, lekin men bormayman. Bu nima deganing? Tur. Yo'q. Ay, tavba. Oyi, nima qilamiz endi?
yaxşı gəbsələ. Aleylə. Yaxşı oturursun. Ay, canınızı aldıqa qoyun. Ha, rəhmət. Eyləni, Zeybəxan. Məni kelinim korunmayabdı mı? Ha, dədəsi az gənə kovnunu yazıb kesəndib, eyləntirgən ab çıxıb gitkəndi. Yaxşı qıbdılar, yaxşı qıbdılar. İndi şu ikəli yaş arasında az gənə şümavçilik ötüb qopdı da. Şümavçilik qıbdı. Yaşlik qılışıbdı. Yaşlik məz, əncə yaşlik qopdı deyin. O'g'lingiz xuddi yosh bolaga o'xshab ertalabdan kechgacha telefondan boshini ko'tarmas ekan quda. O'zi uchrashuvga chiqqanda ham qizim shu gaplarni aytgan edi. E'tiborsizlik qilgan ekanman shunda. Qudajon, unday demang. Navaram o'zi juda ham yaxshi bola. Yaxshi tarbiya olgan. Endi shu to'ydan keyin ozgina bir vahmaliroq bo'lib qoldimi bilmayman. Ozgina tajang bo'lib qoldida. Asabını jilolay olmasa, meni qizimdan oladimi alamini? Bechora qizim, hali u yangi uyga ko'nikmasdan, uni sochlaridan ushlab, tortib uradimi? Tavba deng, unchalik masturo. Meni qizim quda yolg'on gapirmaydi. Xavotir olmang, men qizimni juda ham yaxshi bilaman quda. O'zimdan o'zim gap to'qimasam kerak. Siz o'g'lingiz yaxshi bilmas ekansiz, quda. Oy, oyijon. Tez bosib ketib bo'lmaydi, nima bo'lyapti sizga? Yo'q, hozir o'chib ketmasangiz bo'lmaydi. Choy beraymi? Dorilari bormi? Ha, dorilarni olib keldim. Kelinim uyga qaytsin. Ojoy ichib ko'tara olmayman bu narsani. Oldin mana shu dorini ichib, suvni ichib oling. Qolgani bir gap bo'lar, onajon. Bu hol takrorlanmaydi, sizga va'da beraman. Bir noto'g'ri ish bo'ldi deb bo'lam. Buni men hal qila olmayman. Buni faqat dadamiz hal qiladi. Dadamiz kuyovini o'zi kelib, o'zi menga va'da bersin deb tayinladilar. Mayli bo'ldi jonim, mayli. Bir qarorga kelarsizlar. Aleka. O'g'ri bo'lmang, o'g'ri bo'lmang. Biz endi turamiz. Mayli, shunaqa qilaylik. Bo'lmasa biz bora qolaylik, Qudajon. Ojo, ancha yaxshimisiz? Turaveramizmi bo'lmasa? Quda bilan bir gaplashib oling. Sizdan umidim katta bolam. Xo'p, Qudajon. Tinchlik, xotirjamlik. Vay, ma bo'ldi bo'ldi, ot orqadan, ot orqingda keladi hozir. Suvdaman, mana tepadan tush. Shoh qanisan? Kir uji bo'ldi, tepadan tush. Bo'ldi. Anvar, Anvar, ot yon boshing. Yana telefon o'ynab o'tiribsanmi? Assalomu alaykum bu. Va alaykum assalom. Hech zerikmading, zerikmading shu telefondan? Telefon o'ynayotganim yo'q. Nima qilyapsan bo'lmasam? Qachon qaramasam shu o'ynagani o'ynagan. Yosh bolamisan, a? Shuncha bizani gapga qoldirding sen hozir. Bu telefon o'ynab o'tirganim yo'q. Ana to'ydagi qarzlarimni hisob-kitob qilib o'tiribman. Men zdorim. Hozir yana mazdingiz qochadi. Kirib ozgina dam oling. Oyog'im qaltirab ketyapti. Hech kim tushunmaydi. Menga qaragin Alisher, sen rostdan ham kelinni sochidan tortdingmi? Hamma aytdi menga ag'dardimi? Ota-onasiga bormasa didiyo qilgandir. Agarda ozgina tilini kaltaroq qilganda shunaqa ishlar bo'lmasdi, oyi. O'zida ham ayb bor-ku. Ha, telefonchi telefon. Ertadan kechgacha shu telefondan boshingni ko'tarmaysan. Ha, bo'ldi endi misol bundan buyog'iga. Kelinga ham e'tibor kerak, ham do'i erkaklik mas'uliyatini his qilsang-chi bola. Uyatmasmi, ha? Telefon o'ynash. Erkaklik mas'uliyatini his qilyapman, oyi. Ishlarim shu telefon orqali hal qilyapman-ku. Qancha qarz bilan chiqdik to'ydan? Qarzlarimizni hisob-kitob qilyapman. Menga ham oson emas. Faqat o'ynab o'tirganim yo'q. Keling, oyi.
Ma. Ma bu pullarını al. Hamma qarzlaringni to'lagin. Shuncha pulni qayerdan oldingiz bu? Sirishtirmagin. Tez borib qarzlaringni to'lab kelgin. Keyin gaplashaman sen bilan. Tur. Ol deyapman, tez bor. Oyjon, bu pullarni qayerdan oldingiz? O'limligim kelin. Nafaqa pullarimdan ozroq-ozroq to'plab yig'ib qo'yganman. Birinchi, ikkinchi kuni ma'rakalarda qiynalib qolmanglar deb yiqqan edim bolam. Axir, oyjon, bu hozir muhim emas bolam. Hozir 2 yoshni yarashtirishimiz kerak. Bular bunday yurishlari menga yoqmaydi, kelin. Allohim yana menga umr bersa, umrimga umr qo'shilsa, yana to'plarman. Joyiga qo'yamiz bular. Oyjon, ilohim umriz uzoq bo'lsin baxtimizga. Hali xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi joyiga. Inshaalloh. Siz oyjonim, mehribonim. Oyjonim. Hozir bitta choy qo'ysangiz, ona bola qaynoq choy ichsin. Xo'p bo'ladi oyjonim, birgalashib choy ichamiz. Bu umni shuncha yig'ib qo'ygan pullari bor ekan. To'y payti qarz olishim kerak deganimda indamadilar. Lekin endi bu pullarni nima qilaman? Hamma qarzlarimni PUBG o'ynab yutgan pullarim bilan to'lab bo'lganman-ku. Xo'sh, nima qilsam ekan? Ha. Anvarga qo'ng'iroq qilaman. Alo Anvar, qalaysan, yaxshimisan? Rahmat. Qayerdasan? Yaxshi. Bo'lmasa bugun dam olish kun. Bolalarni yig'ib bir choyxona qilib o'tiramiz. Yo'q, bu tomonidan umuman ko'ngling to'q bo'lsin. Pul bor. Ha. Bir miriqib dam olaylik. Hozir boraman. Xo'p. Assalomu alaykum ayjon. Yaxshi o'tiribsizmi? Keldingmi, Salim? Ha. Ke o'tir. U bu kim keldimi? Ha. Qaynonang bilan Salima buvi kelgandilar. Alisher akam kelmadilarmi? Yo'q, u kelmadi. Dadang qani? Dadam ishlar chiqib qolgandi. Mani uyga tashlab o'zarishga ketdilar. Ha, biror nima demoqchimisan? Ularga nima demoqchi bo'lganimni qiziqqan bo'lsang, bolam. Kiyo kesin. Dadang kiyo bilan gaplashadi deb aytdirardi. Qaynonangga. Bo'ladimi? Bor, kiyimlaringni almashtirib chiq. Menga qarashib yuborasan. Ha, shunaqa dedim, dadangni o'zi aytdilar-ku, oldin Alisher kesin. Men Alisher bilan gaplashaman erkakchasiga dedilar. Men shuni aytdim, qizim, qo'ydim. Qo'rqoq. Ey, tovba. Hay, gaplashib olishadi o'zlari. Xo'p, bo'pti, bolam, bora qol, bora qol. Uy.
Uy, uy. Ay şarmanda. Nima balo Alisher, nima bo'ldi senga? Oyi. Onam. İçib olganmisan? Oyi. Yaxshi savol berdingiz. Lekin mana shu yaxshi savolingizga bitta dona yomon javobim bor. Aytaymi? Nima bo'lyapti bu yerda? Eshitasizmi? Vujon? Mening buvim. Mening buvim Aftob desam, buvlarning mehriboni. İçganmisan? Buvi. İçtim. Voy. Nimaga içtim bilasizmi buvi? Xo'sh. Meni yosh bola deb o'ylaysizlar. Siz siz ana erkatoy keliningiz hamma yosh bola deb o'ylaydi. Men yosh bola emasman. Yosh bolasan, yosh bola. Yosh bola bo'lmasang, ertadan kechgacha qo'lingda telefon o'ynab o'tirasanmi, ahmoq? Kim sizga PUBG o'ynagan odam yosh bola bo'ladi deydi? Bu tanidigan 3-4 ta bolasi borlar ham o'ynashadi, ular yosh bola bo'lib qolmayapti-yu. Sekin, sekin. O'shalarim senga o'xshagan yosh bola. Uyga olib kiring, kelin, uyga olib kiring. Xonangga kira qol. Sen qarzlarni to'ladingmi? Bu jonim. To'ladim qarzlarni. Qarzlarimni to'ladim. Faqatgina onamdan qarzim bor, sizdan qarzim bor, mehr qarzim bor ona. Uyga kir, bolam. Sen bilan hozir gaplasha olmayman. Tong otsin, keyin gaplashamiz. Men yosh bola emasman, men yotdim. Bor, ichkariga kir deyapman senga. Yo'q, ertalab gaplashamiz. Kira qol. Bitta gapni aytib qo'y. Buvi, oyi. Nima bo'lgan taqdirda ham keliningiz uyiga boshmaga bormayman. Kelsa o'zi kelsin, bo'lmasa kelmasin. Borasan, borasan. Bormayman buvi. Hozir bo'ldi, kir xonanga. Oyi, nimaga eshitmaysizlar? Gapni kamaytir, bo'ldi. Oyijon, yaxshimisiz? Yaxshi. Yaxshiman bo'l. Alisher uxladimi? Ha, lekin biroz ko'ngli behuzur bo'lyapti. Bolaga qarayman. Shunga dorixonaga chiqib kelmoqchi edim. Dori olib kelmoqchiman Alisherga. Bo'lmasa kechasi bilan qiynalib chiqmasin deyman deb oyi. Mayli, mayli, bo'ldi. Biratola, sizni ham dorilaringizni olib kelaman bo'lmasa. Maylimi? O'tirib turasizmi? Ha, bo'lam, o'tiraman. Xo'p, tezda borib kelaman. Xo'p. Ey bolam, bolam. Qani edi hozir tirik bo'lganingda? Alisherga o'zing ota bo'lib yo'l yo'riq ko'rsatgan bo'larding. Qilayotgan xatolarini ko'rsatib, to'g'ri yo'lga boshlabdi. Sening o'rningga men o'lsam bo'lmasmidi bolam? O'zing oilani boshlab tursang, to'ylar qilsang bo'lmasmidi bolam? O'zi ketib onasini tirik murdaga aylantirgan bolam. Bolajonim, sen ketgan kuningdan men ham sen bilan birga yuragim ko'milgan bolam. Mm-hmm.
Eshitaman. Alo, Alisher qayerdasan? Uydaman. Eshitdingmi, boshliq 5 kishini ishdan haydabdi. Shularning orasida sen bilan men ham bormiz. Nimalar deyapsan? Nimaga haydaydi? Mijozlardan ariza tushganmiz. Buning ustiga boshliqning o'zi kelib, bir oylik video kameralarni tekshirib chiqdi. Yo'q-ku. Nimaga shikoyat xati tushadi? Men hozir boraman. Bo'ldi, kelishing shart emas. Men o'zim hozir kirib gaplashib chiqdim. Niyati jiddiyga o'xshaydi. Xullas, men ham uyga ketyapman. Gaplasharmiz. Xo'p. Chinursa. Muxlisa. Muxlis, oyi. Oyi. Alo, assalomu alaykum. Oyi, qattasiz? Bolam, men shifoxonadaman. Nima qilyapsiz yo'qda? Bardam bo'l. Bolam, bandalik. Buving onamdan o'tib qoldilar. Oyi, xazlashmayapsizmi? Qana qilib olamni o'tib qoladilar? Kecha ko'rishdik-ku, kecha yaxshi edilar. Shunaqa bo'lib qoldi o'g'lim. O'zingni qo'lga olgin. Bandalik. Alloh sabr bersin hammamizga. Hammasiga men sababchiman. O'sha la'nati o'yinni o'ynayvermasdan oilamga mehrimni berishim kerak edi. Men ahmoq, bu shunchaki o'yinda qotillik qilyapmanmi desam, hayotda o'z buvimni qotilga aylanib qolibman. Bu jonimga qariganda tirgak bo'lishni o'rniga xasta yuraklarini yana qiynadim. Siz
Uyumuz ancak kulla kaldı havaya. Bugün öz kollarımla kabriye koydum. Kabristan'da cüdeyim köp adam yatıptı. Bilesin mi? Onların bazıları öz acalı bile olgen bosa cüdeyim köpçülüğüne katılı var. Meyhem özümü buğumla katılı geylendim. Undaydım abalam. Ne madigenim bu? Allah iradesi. Hamasi gibi beni ayıp durma. Beni geçireyim. Şimdi buna kadar hatalar tekrarlanmaydı. Bu onun joyları cennette olsun. İlahım bana.